Assalomu alaykum, sizni eshitaman. Assalomu alaykum. Alaykum, alaykum assalom, eshitaman. Siz xayrli kech. Rahmat. Nimami? Savollar bor edi-da. Hop, hop, eshitaman, gapiravering. Hali bir telefon qilsak, bir-birimizga deyapti-yu, nima bo'lyapti? Qo'rqyapman, hurmatli mijoz. Antennadan bor. Antenna, hurmatli mijoz, antennadan bor. O antennaga kaptar in qurib olganmikin? Bilmadim. Qayerda joylashgansiz hozir? Biz Beshkapa nima desamiz? Beshkapada xabaringiz bo'lgan bo'lsa, eshak go'shti so'yildi-yu. Nima qo'yildi? Eshak go'shti so'yildi-yu. Bilmadim. Bu xabaringiz bo'lgan bo'lsa, biz mahallada eshak go'shti so'yib tarqatishdi, o'sha million jamoasi ham chiqib gapirdi-yu. Yo'q. O'sha